50lik Royson Weber sistemali xilisini, og'a, 3 900 000 so'mdan Weber sistemalisini qilib berib o'tibmiz. Aksiya qo'ydik. 3 900 dan o'zini narxi 3 oya 1 300 000 so'mdan Tagiz to'lab turib olaveradilar. olaveradilar. Keyin boshqa Dialniki bor, 2 450 ming so'm eldingizda. Shumi? Ha, 2 450 ming so'm. Taymeri bor, duxovkalarida 2 listi bor, ya'ni 7 dona to'lidoni bor, boshqalarida ahamiyat etsangiz 5 dona bo'ladi, 6 dona bo'ladi. Buni yuqorisi tokmi ya gazmi? Ya'ni ko'rib beramiz. Yuqorisi tok, pasti gaz bo'ladi, og'a. Tushunarli. 2 450. Buna 3'e bölüp to'layverasizlar, o'rtoqlar. Ha, Her bir to'lagan. Videoni pastida число si yoziladi, yurtdoshlar. Число sini qaraysizlar, ana 3 kun sizlar uchun рассрочка Unda ko'rib start o'tasiz. Berdi Zulfiya. Manzilga kelgan Urganch Dehqon bozorida. Yana Urganch Dehqon bozori bu tarafimizda, yanimizda toza tunnel. Ko'rsatib qo'yinglar. Nechada yo'lni bo'yida joylashgan. Kelasizlar mashinalaringiz bilan mashinangizni qo'yasizlar, xohlasangizlar kelib tomosha qilasizlar, yo'q desangizlar, insha videomizdan zakaz qilib, uylaringizda kutib o'tirsangizlar bo'ldi. Apart tashlayveradi, g'ir, Ha, to'g'rimi? Apart beradi. Esa ketdik yana. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun xudo xohlasa biza Umarbek yana geldik. Ya'ni Xudo Zulfiya maishiy texnika magazinida. Bugun sizlar uchun zo'r yengilliklar bergan, рассрочка larni yo'la qo'yib beribdi, yana boshqa narsalarni yo'la qo'ygan. Xullas, neki yengilliklar bo'lgan bo'lsa, Umarbekning o'zidan eshitib olamiz. To'g'rimi, Umarbek? To'g'ri, og'a. Asal bilan yurtdoshlar bilan bir salomlashmak, keyin adresdan tushuntiraman. Bo'ldi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yurtdoshlar. Sizlar uchun talab etilgan istaklarga binoan biza aksiyalarimizni sizlarga рассрочка larimizni yo'lga qo'yib berdik. Bemalol video davomida ko'rib o'tasizlar. Manzilga kelgan bo'lsak, Urganch Dehqon bozorida. Yana Urganch Dehqon bozori bu tarafimizda, yanimizda toza tunnel. Ko'rsatib qo'yinglar. Nechada yo'lni bo'yida joylashgan. Kelasizlar mashinalaringiz bilan mashinangizni qo'yasizlar, xohlasangizlar kelib tomosha qilasizlar, yo'q desangizlar, insha videomizdan zakaz qilib, uylaringizda kutib o'tirsangizlar bo'ldi. Apart tashlayveradi, g'ir, Ha, to'g'rimi? Apart beradi. Esa ketdik yana. Qara shunda, Umarbek, qaysidan boshlaymiz? O'ngdan bo'lsin deb o'ngdan boshlab beradi. Ketdik, og'a. Qaranglar, xolodilniklarimizni aksiya qo'ydik. Nechiki aksiya deymiz? 3 oylik рассрочка ni hech qanday ustamasiz 003 aksiyasida xarid qilsalar bo'ladi. 7 million so'mlik xolodilnik o'zi naqd bahosi. Bemalol kelib, bir dona pasport bilan shuni 3 oya bo'lib olsalar bo'ladi. 7 million qilib qo'ysizlar buni, ha, bahosini. Bilan 2 metr bunaqa. Okay. Ichlarini ko'rsalar bo'ladi. Metal Воздушный. puling hamma narsasi bor. Tushunarli. Ketdik. Yana nima ular? Keyin- Ishga xolodilniklar hammasiga aksiya bor. Xolodilniklar hammasini, keyin bu yoqda konditsionerlarimiz 11 200 ming so'm. To'g'ri 3 ga bo'lib beraveradilar pullarni. Keyin yana konditsionerlar Semitechniki 4,5 million, 1,5 million so'mdan 3 oy to'laydilar. Oldindan pul to'lamaydi. Dekabr, yanvar, fevral to'laydilar. Shivaki konditsionerimiz 4,5 million so'm. Bemalol oldindan 1 gram pul to'lamay, ustamasiz, hech qanday foizlasiz olsalar bo'ladi. Avalon konditsionerlari 6 100 000 so'm. 3 oya o'zini pulini bo'lib-bo'lib Ya. bersalar bo'ladi. 3 3,5liklar bormi bu yerda senda? Yo'q, bundan kam Hamma da undan. Yo'q. Может, bu video chiqqandan keyin telefonlashib ko'rsangiz, kelsa sizlarga taklif qilishlar O'zi mumkin. shu vaqtda ham aytdik-ku, bu do'konni bo'shatib, toza bir aksiya qo'yish uchun deb, shu bilan hamma narsamiz почти sotilib ketdi-da. Bu 3 million, 3,5 millionliklar shu sizni videongizdan keyin sotilib ketdi-da ular. Tushunarli. Xullas, hozir bu yerda Vitrin. 6 100 6 million necha so'm? 6 million 600, 4,5, 4,5 4,800, 5 300 ming so'm yana Artel konditsionerlarimiz 12lik. Invertor bular, ha? Tamam, invertor. Shaxsamizmi bu? Ner bu? Iceberg degan modeli bor. Dapadagisi Everest degan modeli 12lik. Tushunarli. Keyin televizorlarimiz. Televizorlarni 50lik Royson Weber sistemali xilisini, og'a, 3 900 ming so'mdan Weber sistemalisini qilib berib o'tibmiz. Aksiya qo'ydik. 3 900 dan o'zini narxi 3 oya 1 300 ming so'mdan Tagiz to'lab turib olaveradilar. olaveradilar, xudo xohlasa. Tushunarli. Keyin boshqa televizorlar ham yangi narxlar yozilgan. 3 800, 3 600 ming so'm 50lik televizorlarimiz. 32likdan chidam. 4 900, 32liklarimiz 1 600, 1,5 million so'm. 2,5 1 million qaysi 400 bu? ming so'mliklari bor. Bu 2,5 qaysi bu? Bu 2,5ligi Royson brendniki, 43lik ag'a. 43lik bu smart axir, ha? Avangmi? LG'larimiz bor yana 5,5 million so'm. 43likmi bu? 43 ag'a. 5,5 million. Indoneziya сборка Buni ham bo'ladi. 3 bo'lib olsak bo'ladimi LG'ni ham? Ava, 3 bo'lib olsangiz bo'ladi. Keyin undan tashqari ag'a mana qarang. 55lik, 55lik Li televizorniki web sistemada ishlaydi. Mana. Ustida ko'rsatib o'tali. Yolg'on olmasin. Li degan televizorni pulti web sistemada ishlaydi baba. Мышка li bo'ladi. Buni narxini biza obunachilar uchun 4 million 600 ming so'mga qo'yib beramiz. To'g'ri o'zini shu bahodan bo'lib-bo'lib bersa bo'ladi. Bu 55 размер baba. 50 emas, 55lik размер. Bu 50 4 million 600 ming so'm 50 lik sotib o'tibdilar to'g'risi. To'g'ri lekin. Keyin bu yanda kir mashinalarimiz Ova. qo'l avtomatdan boshlaymiz yine 1 million 600 ming so'mdan Shivaki 7 kilolik. Bemalol Buni ham bo'lib bersa. 3 bo'lib Ava, olaveradi beraveradi. Рассрочка. 1 million 900 ming so'mdan 9 kiloliklar, 8 kiloliklar var 1 million 800 dan. Ava. 1 million 900 ming so'm 9 kilolik, 2 million so'm 2 million 100 ming so'm yana Premierlar bor. Bular ham kelib xarid etsalar, Xorazm bo'ylab доставка larni qilib beramiz. Endi avtomatlar Samsunglardan boshlayar ekan. Samsunglar 5 million 200 dan 6,5 kiloligi, 5 million so'm 6 kiloligi. Artelniki bor 4 million 100 ming so'm. O'zini narxi bo'lib bersalar bo'ladi. Aha, tushunarli. Bu tarafimizda Emir kompaniyaniki ekan. 3,5 million. 3,5 dan shu Bo'lib beraveradilar. Olaveramiz. 3,5 7 kilolik, 3 million 400 ming so'm 7 kilolik. Yine 3 million 500. 3,5 million so'm 7 kilolik bo'ladi Immirniki. Eng qiziq joyi bor, 10 kiloliklarni 5 milliondan sotib o'tiribdilar. Imunda yana Immirniki bor, Zefirniki bor. 4 million 400 dan 4,5 million so'mdan. 10 Necha kilolikdan? 10 kilolik. 10 kilolik, ha? Bemalol 2-3 dona kurtkani ham dikib yo'veradilar. 4,5 million so'm 1,5 1,5dan beraveradi 3 oy. Suv tanlab o'tirmaydi. Suv tanlamaydi. Shu ishlashi, качество si zo'r. 10 yil motorna garantiya, 3 yil servis xizmati. И tok эконом etishlari ham zo'r bular ag'a. Bunda yana Sevintech'ni 3 million 200liki bor ekan bu, ha? Bu 6 kilolik. 6 kilolik ekan. Tamam. Tushunarli. LG'lar bor yana 9 kilolik LG 6 million 800 ming so'm. Buni ham uzib to'lab olaveradilar. Tamam, o'zini narxi. Unda bor keyin. 9 kilolik turbo funksiyasi 39 bo'ladi. Turbo 39. 8,5 kilolik 7 million so'm, 6 million 300 ming so'm 8,5 kiloliklari. 7,5 8,5. 8300, unda 5 million 407 kiloligi, 5 million 600 ming so'm 7 kilolik cho'ko свет lari LG'larni. Tushunarli. Bu necha kilolik? Bu ham 7 ekan, ha? Bu 7 bor. 11 kilolik ham bor ekan, 8300. 8 million 300 ming so'm 11 kilo. 11 kilolik kerak bo'lsa yana kelaverasizlar. Buni ham shu 3 bo'lib to'layverasizlar pulni. Agar kimga qiziq bo'lsa 11 kilolik yana bor. Xudo xohlasa. Bundan ham ulli kiloliklari bor, ha? Eng 6 kilolik 3 million 200 ming so'm. Buni ham bo'lib beraversalar bo'laveradi. Tushunarli. Yetdik endi bu tomonimizdan bir ko'raylik. Так, bu холодильник larni ham aytib o'tib ketaylik. Og'ay bunda 2 million 900 ekan bunda yana. Nima deyam bu? 2 million Artel. 900 Artel'dan. Bularni mana 3 bo'lib beraveradilar. Premierniki bir eshikli varianti bo'ladi. Качество si zo'r, ya'ni buni ishlari. Полка larına ahamiyat bersangiz bo'ladi. Bular ham 1 million 1 milliondan 3 oy beraveradi. Takiz 3 million so'm bular. 3 million 100 ming so'm, 2 million 400 ming so'm, 3 million 900 dan. Keyin voy bunda bir nesi bor, dim ajoyib. Воздушный охлаждение 4 million 800 ming so'm og'a. Beston. Ha. 4 million 800 so'm воздушный охлаждение da. No frost, suv buzinglamaydi холодильник imiz. Bularni ham ko'rsalar bo'ladi. Baribir qadimdan qolgan gap bor-ku, 1000 marta aytgandan bir marta kelib ko'rgan yaxshi dedi-ku. To'ppa-to'g'ri. Katta холодильник larimiz Bestonlar 8 million 700, 8 million 400 metalik свет i, bu qora свет lari. Katta xilosi. Bular 80 santi bo'ladi yeni. Hava. Yeni 80. Keyin bundan yana 860 degan modeli 9 million so'm, 3 million so'mdan beradi. Bahaybatligini qarang. Tushunarli. Keyin, Katta narsa. Goodwill 8 million 400 dan. Goodwillimiz. Bular 9 sotilgan. Ham buni narxini ham tushirib, masalan, и o'zini ham pulini narxini ham tushirgandan keyin 3 oy bo'lib berish ham qo'yib beradi. Ha, LG'larni ham aytamiz. Gap yana jo'ra. LG yaxshi ko'radigan yurtdoshlarimiz ham bor. Bor, LG'ga bor. qiziqadiganlar. Yine 882 degan modellar 16,5 million so'm. 16 300 ming so'm. Bu Shuni oq свет i. Bu bitadan bahosimi? Bu bitadan bahosi, xudo xolasa. Endi naqd beraman deydigan bo'lsa, xudo xolasa bir 100 so'm, 200 so'm ustida kelishamiz. Kelishsa bo'ladi, Ustida naqdda. kelishsak bo'ladi. Aha, tushunarli. 14,5 million. 14,5 million 702 da ham modellari, 11,5 million so'm. 10,5 million. 70lik modellari. Yana 10 million 750. 10 Bu shisha bu, ha? Yo'q, qora emasmi? Material. Tushunarli. Bu Bunda yonimizda Beston'ni 4 eshikli холодильник idan birisi. 9 million 900. 11, 11,5 sotib Ochiladi bu. Yani tarzan Buni ochiladi. Ko'rmagandan Kattaligina qarang buni. Biza endi Ham chuqur bulan ichlari. Ya'ni 4 eshikli холодильник eng zamonaviy, eng kattasini olaman deb yurganlar bo'lsa, bemalol kelsalar bo'ladi. Shu eshiklaringiz katta bo'lishi kerak, jo'ralar. Tuning sizni videoyingizda o yerda 4 eshikli 6 million so'mga qo'yib berdik-ku. Shu video chiqqandan sразу bir klientimiz telefon etib, buni ham ustida olib ketdilar. Qolmadi bundan hozir. Endi hozir o'rni bo'shadi, ammo yana men просто ikkab ochmadim yana undan. Ish ko'p bo'lib turibdi, tovar to'ldirish bilan bandmiz. Gunda 2 mashina, 3 mashina. Bizni история larni ham ko'rib yursalar, obunachilar ko'rib turibdilar. Qani endi gaz plitalaringni aytaling endi, jo'ra. Bular ham gaz shu plitalarimiz. Рассрочка bular ham. Avang. Bular ham рассрочка, ya'ni 3 million so'mdan grilli, спичка li variantlari. 1 million, 1 milliondan bo'lib-bo'lib beraveradilar. Yoki 2 million 2 million 600 dan. Bular ham bo'lib beraveradilar 3 oya. Keyin ondan ham идеальный ki bor, 2 450 ming so'm oldingizda. Shumi? Ha, 2 million 450 ming so'm. Taymeri bor, духовка larida 2 лист i bor, ya'ni 7 dona to'lidoni bor, boshqalarini ahamiyat etsangiz 5 dona bo'ladi, 6 dona bo'ladi. Buni yuqorisi tokmi ya gazmi? Ya'ni ko'rib beramiz. Yuqorisi tok, pasti gaz bo'ladi, ha. Tushunarli. 2 million 450. Buni mana 3 bo'lib to'layverasizlar, o'rtoqlar. Ha. Kimga qiziq bo'lsa 2 million 250 ham bor. Agar bundan ham arzon desangizlar xarob bo'lsin, to'g'rimi? Ya'ni 60 lik gaz kerakmi desalar 6 million so'm, 6 ko'zli, na 90 lik gaz kerak desalar 6 million so'm, 2 million so'mdan beraveradilar. 7 million so'm Immer brendniki Polinerjiga. Men o'zim uyimga shundan ko'p ko'pmog'a. Dim sifati zo'r, 7 million so'm. Bu chetdan keladi. Bular Samarqand сборка, Ferri Turkiyaniki 6800 dan qora цвет i, молочный цвет i, коричневый цвет lari bor. И qora цвет ham bor. 6800 dan bular standart. To'g'ri 3 oya beraveradilar. Bo'lib-bo'lib. Yana bitishga. Вытяжка larimiz bular boshlanadi 1 million 300, 1 million 200 dan, bular 1 million 300 dan. Keyin bunda голосовой larimiz bor 1 million 500. Bular ha? Ava. Bu nima bu? Духовка lar ular. Nechada bu? Ovqat pishirib beraman. Ava, mebelni bular. Mebelni o'rnatib, mebel o'rnatib Necha so'm bu? ishlataveradilar. Buni bahasi 3,5 million so'm, og'a. 3,5 million. Tamam, духовка ni o'zi. Bu mebel Полный o'rnatadilar. sensor. Tamam. Mebelni ovlab qizdirib natib bermaydi axir, ha? Yo'q, og'a. Полный утепление etilgan u. Issiq chiqib ketmaydi. Tushunarli. Ya bitishga qarang. Bu boshqacha bu. Tamam. Rolls. Xullas, yana ko'rib turganlaringizni yurtdoshlar, xohlasangiz mebelni gaz plitasi, mebelni gaz plitani 5 ko'zlisi bor ekan yana. Necha vat bu? Bularimiz, og'a, 2 million 800 ming so'mdan. 2 million 700 etib beramiz, og'a. Tushunarli. Bu ne belgisi? Bular 2,5dan. Necha kilo ko'taradi bu bossa? Bular bemalol 60-70 kilolik Qo'lni oladi, ha? og'irlikni olib biladi. Tushunarli. Bu endi рассрочка necha kunlik etib qo'yib beramiz, jo'ra? Рассрочка ni shuni aytib o'tali, 3 kun bo'ladi muhlati, xudo xolasa. Keyin yana talablarga binoan. Bu Video chiqqandan- faqat o'zini narxi bo'lgan hisobini, og'a, muddatini ko'proq qo'yib bilinmizda. Har bir Pullar ham bor. Videoni pastida числа si yoziladi, yurtdoshlar. Числа sini qaraysizlar, ana 3 kun sizlar uchun рассрочка start berdi. Xudo. Keyin qara. To'lovlar necha kun turibdi hozir to'lovlar? To'lovlar xohlasa naqd pul, xohlasa plastik karta, keyin 3 oy, ne, 1 oydan to 12 oygacha bo'lgan muddatda Kredit ham bor. O, muddat to'lov etib olsam bo'ladi. Endi biza 3 oygacha shu 3 kun klientlarga shu xalqimiz aziyatsin deb o'zini narxini 3 oya shunday bo'lib beray, to'g'rilab beramiz. Agar 6 oy kerakmi yokida 12 oy kerak desalar ham, unga ham muammosi yo'q. Bir dona pasport bilan kelsalar, xudo xohlasa ishlarini bitirib yuboramiz. Yine 3 yillik рассрочка da bu uchun ham pasport kerakmi? Og'a. Bunun uchun ham pasport kerak. Ne Uch kerakmi? beradi. Plastik karta kerakmi? Yo'q, plastik karta talab etamiz, og'a. Tushunarli. Savollar bo'lsa ekranda telefon nomerlar, ana murojaat qilasizlar. Asosan ham katta rahmat, ishlaringizga Sog' bo'ling. Omad. Omon bo'ling. Shunday рассрочка ni ko'proq qilib turinglar. Ulgurganlar 3 kun.